aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bugungi darsimizda avvalgi darsimizning davomi sifatida ko'rib o'tamiz ya'ni bu gal sd to'rt hujayralarini ya'ni t hujayralarni qanday qilib oif virusi zararlaydi mana shu haqida ko'rib o'tamiz avvalgi darsimizda biz ko'rib o'tgan edik mana bu limfa tugunida qanday qilib oif virusi kelib qoladi demak bumak limfa tuguni va uning ichida qanday qilib oif qaytib kirib kelishini ko'rib o'tgan edik ya'ni makrofaglar yoki dendritik hujayralar yordamida oif virusi aynan mana shu limfa tugunlariga yetib kelar edi endi mana shu zararlangan limfa tugunlarida sd to'rt hujayralari qanday qilib oifni o'zlariga yuqtirib oladi huaning ichiga oif qanday qilib kirib oladi shuni holatni ko'rib o'tishimiz kerak demak buning uchun avvaldan surat tayyorlab olganmiz demak birinchi galda mana bu yerga diqqat qaratamiz demak limfa tugunining bir qismida mana bunday t hujayralar joylashgan va t hujayra demak uning yadrosi keling yuqorida t helper deb yozib olamiz ya'ni t helper hujayramiz bilamizki u s d to demak saqlaydi aynan mana shu hujayra virus bilan zararlanishi kerak demak unda qanday retseptorlar bor ko'rib o'tamiz unda bir gala demak mana bunday retseptorlar bor ularni ko'rib o'tishimiz kerak birinchi asosiy retseptor bu cd to'rt retseptori bu biz uchun muhim aynan oif virusi mana shu retseptor bilan aloqa qiladi va ikkinchi yana bir retseptor bor bu yerda mana bunday bir juft deylik Uh, bu retseptorimizning nomi demak mana bunday uzun qisqartmadan iborat uh, bu ham demak uh, retseptor yana shuningdek asosiy yana bir uh, retseptor bor odatda bu ikkala juft ya'ni mana bu yuqoridagi retseptor bilan bu ikkalasi juft holatda ba'zida esa faqatgina mana bu ccr r uh, besh retseptor odatda uchraydi demak uh, yozib olamiz bu ham retseptor asosan mana shu keng tarqalgan demak bular ya'ni mana bu birinchi sedtur retseptori asosiy u o virusi bilan birinchi galda mana shu retseptor orqali bog'lanadi va shuningdek mana bu retseptor ham muhim virusni demak membranaga tomon yaqinlashtirishga kerak bo'ladi bu haqida hali yana ko'rib o'tamiz batafsil demak keling mana bu yerda virusni chaqiramiz endi uh, uh, biz uchun demak virus kerak bo'ladi birinchi galda mana bizning virusimiz va unda qanday retseptorlar borligini biz bilamiz demak birinchi galda mana bu retseptorga diqqat qaratamiz demak bu gp bir yuz yigirma gp bir yuz yigirma oqsili mana shu oqsil muhim kalit hisoblanadi endi bu hujara bu virusning yuzasi bo'ylab joylashgan va mana shu uh, oqsil yordamida u mana bu cd d retseptori bilan bog'lanadi keling bu yerda ham xuddi shunday retseptorni demak tasvirlab olamiz ya'ni cd d to'rt retseptori mana bu va albatta ikkinchi retseptor ya'ni ko'p tarqalgan deb aytib o'tdik buni ham mana bu s besh retseptori mana ular shu yerda bu yerda bu e, mana e, bu aynan oif virusining kelib bog'lanishi uchun mana shu oqsil va mana bu retseptorlar kerak demak bu retseptorlar quluf vazifasini o'taydi aksincha oifning mana bu oqsili esa kalit vazifasini o'taydi bu haqda demak e, bilishimiz mumkin mana shu ikkala oqsil va retseptorlar bir biri bilan -bir -bir bog'lanishi kerak demak mana ularni ajratib ham oldik endi mana shu virus qanday qilib yaqinlashadi va qanday qilib membranaga o'tib oladi shu holatni ko'rib o'tamiz buning uchun mana bu holatni o'chirib turamizda virusni harakatlantira boshlaymiz ko'rib turibsiz mana shu hujayraga yaqinlashdi ya'ni helperga yaqinlashdi biz yuqorida aytib o'tdik bu yerda demak mana bu s to'rt retseptori va albatta mana bu sr besh retseptori bor edi ya'ni bizning uh, virus bilan mana bu uh, hujayramiz o'rtasida qanday holat yuz beradi demak bu yerda GP 120 yuz yigirma oqsili ya'ni oifning oqsili bu u bog'lanadi CD4 retseptori bilan demak retseptori bilan bog'lanadi va bu bog'langanda uning shakli mana shu tarzda demak o'zgaradi va endi mana bu ikkinchi retseptor ya'ni sr besh retseptori cc r cc r besh retseptori keling mana bu yerda demak bu retseptorimiz yani ccr besh retseptorimiz mana bu virusni ya'ni oif virusini o'ziga yaqinlashtiradi demak yaqinroq tortadi yaqinroq tortadi va nihoyat virus mana shu holatda yaqinlashib birlashgan holatni ko'rishimiz mumkin ya'ni bu yerda endi mana shunday virus va hujayra o'rtasida yaqinlik paydo bo'ldi mana shu paytda yana bir holat uh, yuz beradi ya'ni yashil tayoqchani ko'rib turibsiz mana bu yerda demak diqqat de qarating mana bu yashil uh, tayoqcha ham o'z vazifasini demak boshlaydi yashil demak tayoqcha deylik albatta ramziy tarzda mana shunday nomladik bu yashil tayoqcha uh, gp bir yuz yigirmaning bir qismidir demak bu yerda yashil tayoqcha demak gp bir yuz yigirmaning qismi ko'rib turganingizdek mana shu bir qism hisoblanadi u esa demak nomlanadi gp qirq bir deb demak mana shu yashil tayoqcha endi bu yerda ishga kirishadi va u mana bu hujayraning ichiga kirishga yo'l ochadi va ko'rib turganingizdek endi hujayra va mana bu virus o'rtasida aniq birlashish paydo bo'ladi va virus hujayra ichiga tomon intiladi ko'rib turganingizdek bu yerda virus kapsidi va membrana o'rtasida mana shunday aloqa paydo bo'ldi va sekin bilan virusning ichidagi mana bu ko'rib turganingizdek rnksi demak hujayra ichiga o'tib oladi mana bu tarzda demak hujayra ichiga kirib oldi va nihoyat endi demak darvoqe mana bu rn Ka. ya'ni ribonuklin kislota bu virusda aynan mana shu holat dnk emas rnk mavjuddir demak mana shu holatda biz ko'rib turibmizki bu yerda faqatgina kapsid yo'q lekin bu yerda mana shu ni o'rab turuvchi virus kapsidi bor lekin ustidagi dastlabki qobiq esa tashqarida qolib ketdi demak bu ichki kapsid. Keling, mana bu yerda yozib qo'yaylik ya'ni ichki kapsid mana shu rnkni o'rab turadi bu vaziyatda faqatgina mana shu tashqi qobiq ko'rib turibsiz membrana bilan birlashib mana shu tarzda demak qolib ketadi mana endi virusning ma'lum bir qismi hujayra ichiga kirib oldi va ko'rib o'tamiz bu yerda bizda nimalar qoldi oifdan demak ko'rib o'tamiz bu oif kapsidi va uning ichida nimalar bor albatta uning o'ziga xos fermentlari bor demak ularni yozib olamiz va shuningdek rnk ya'ni o'zining mana shunday genetik uh, kodi qoldi xolos va uh, bu yerda mana shu hujayraning uh, ba'zi bir fermentlari ta'sirida ustidagi kapsida ochiladi va bizda faqatgina mana shu holat qoladi ya'ni fermentlar va uning uh, rnksi qoladi xolos ko'rib o'tamiz mana bu qaysi ferment ya'ni birinchi galda uh, diqqat qarating mana bu qizil nuqtadagi demak bu teskari transkriptaza fermenti yuqorida yozib olamiz demak teskari demak transkriptaza demak birinchi fermentimiz bu teskari transkriptaza fermentimiz keling mana bu yerda uning belgisini ham qo'yib qo'yamiz demak mana shu rangdagi bizning ajoyib uh, fermentimiz va ikkinchi uh, rnk ham belgilab olishimiz kerak fermentni belgilab oldik endi mana shu ferment yordamida rnkdan biz keling mana shu yerda ko'k rangni tanlaymizda demak mana shu dan dnk ni sintez qilishga kirishamiz demak bu bizning uh, rnk va mana shu rnk bo'ylab yuqoridagi ferment teskari transkriptaza fermenti ishtirokida demak bu teskari transkriptaza fermenti va uning ishtirokida biz dnk ning bir uh, zanjirini sintez qilib olamiz demak mana bizning dnk bir zanjirli dnk hozircha keling mana bu yerda darhol izohlarni ham yozib ketamiz demak birinchi holatimiz bu virus virus rnksi va ikkinchi holat esa bu virus dnk si faqat bir zanjirli deb izoh qoldiramiz chunki biz uchun bilamizki ikki zanjir ikki zanjirli holati kerak bo'ladi demak mana bu yerda ikki zanjirli holati demak mana ikki zanjirli holati buni ham izoh sifatida virus DNK dnksi deb yozib o'tamiz lekin bu yuqoridagi yuqoridagidan farqli ravishda albatta ikki zanjirli Demak, ikki zanjirli dnk ekan bu yerda qanday holat ro'y berdi e'tibor bering barcha holatlarga nisbatan bu yerda teskari ya'ni teskari transkriptaza fermenti yordamida virus uh, rnksidan dnk ya'ni bir zanjirli dnkni sintez qilib oldik albatta bunda virus nukleo tidlarni mana bu hujayradan foydalanib oladi va bilamizki sitoplazmasida yurgan nukleotidlar e, sababli bu yerda dnk sintez qilindi mana bu ferment ta'sirida va shuningdek ikkita dnk zanjiri mana bu holatda demak e, ikki zanjirli dnkga aylandi demak bu yerda ko'rganingizdek virusning dnk si shakllanib e, oldi lekin mana shu holatda ya'ni bir bosqichdan ikkinchi bosqichga demak o'tayotganida bu yerda juda ham ko'p xatoliklar ro'y beradi ya'ni rnk dan dnk sintezlanayotganda albatta bu yerda kichik xatoliklar ha, ro'y beradi va bu kichik xatoliklar borgan sari mutatsiyaga aylanadi ya'ni bir nechta işte kichik xatoliklar oxir oh, oqibat -oh, mutatsiyaga olib keladi e, keling mana shu yerda izoh sifatida yozib o'tishimiz mumkin e, demak xatolik xatoliklar deylik va mana shu xatoliklar sababli mana bu yerda demak ikkita bir asosiy qiziq bir holat yuzaga keladi birinchi holat bu mana shu virusning mana shu virusning dori vositalariga nisbatan rezistentligini ta'minlab beradi e, demak virusni mana shu birgina mutatsiya demak virusni dori vositalariga rezistentligini ta'minlab beradi demak rezistentligi bu uning chidamliligi e, degani ta'minlaydi chunki aynan dori vositalari mana shu e, dnk ni zaiflashtirish uchun qaratilgan va bu yerda har xil e, mutatsiyalar paydo bo'lganligi sababli virusni borgan sari chidamli qilaveradi demak ta'minlaydi deb yozib olamiz bu demak birinchi holat va ikkinchi holat ya'ni bir ajoyib holat bu virusning chidamliligini yashovchanligini degan yana bir ikkinchi holat bu virusga nisbatan vaksina ishlab chiqarib bo'lmaydi ya'ni qiyinchilik tug'diradi demak vaksina ishlab chiqarish qiyin deb yozib olamiz ishlab chiqarish qiyin sababi yuqorida aytib o'tdik biz ya'ni dnkda kichik bo'layotgan mutatsiyalar oxir oqibat juda ham ko'plab o'zgarishlarga sababchi bo'laveradi a biz esa faqatgina ma'lum bir holatga nisbatan vaksina demak ishlab chiqardik va bu yerda bu kichik bir xatolik bir necha darajada bo'lganligi sababli juda ham ko'plab mutatsiyalar yuzaga kelaveradi va ko'rib turganingizdek bu faqatgina birgina hujayraning ichida bo'layotgan holat va bilamizki bu yerda juda ham ko'plab t limfasitlar bor va ularning har biridan mana shunday holat bo'laveradi ya'ni ularda shakllangan virusda mana shunday kichik mutatsiyalar yuz beraveradi va o'ylab ko'ring bularga qanday qilib biz ma'lum bir vaksinani ishlatishimiz mumkin albatta bu mutlaqo qiyin va ishlab chiqarishni ham keragi yo'q shuning uchun ham hozirgi paytda faqatgina mana shu fermentga qarshi to'siq qo'yish amaliyoti bajariladi demak to'siq deb yozib olamiz mana shundagina biz virusning ishlashini va virusnin mana bu jarayonlar amalga oshishini to'xtatishimiz mumkin va shu bilan virusning darajasini qondagi miqdorini kamaytirishimiz mumkin demak mana shu teskari transkriptaza fermenti borligi uchun ham bu virusni biz retro Demek, retro retrovirus deb ataymiz mana de. shunday kichik bir ma'lumotni yozib qo'yishim kerak yuqorida retrovirus degani bu virusda dan dnk zanjiri sintez qilinadi degani mana shunday ma'noni anglatadi retrovirus. keling endi keyingi fermentlarni ham ko'rib o'tamiz chunki bizda bir birgala fermentlar bor bu integraza fermenti demak yozib olamiz integraza integraza fermenti uning ko'rinishini keling taxminan mana shu tarzda tasvirlab olamiz demak bu fermentning vazifasi mana bu ikki zanjirli dnk ni yadro ichiga olib kirish demak uning vazifasi mana shu dnk bilan birlashish birinchi galda mana u demak birlashdi va uni yadroning qobig'idagi teshikchalar orqali yadro olib kirish demak bu yerda mana shunday demak ferment va bizning mana bu dnk miz paydo bo'ladi keling uni mana shu tarzda kichik bir o'lchamda tasvirlab olamiz demak uning o'ziga xos belgilari bor edi mana bunday undagi ferment qizil belgilar bor edi demak bu virus dnksi e'tibor bering demak virus dnksi va bu esa dnk ya'ni bu t hujayraning dnksi bu yerda virus dnksi mana bu hujayra dnk integratsiya bo'ladi ya'ni birlashadi buning uchun mana shu ferment kerak bo'ladi demak bu ferment o'ziga xos tomoni mana shu dnk zanjirini kerakli joyidan demak uzadi yoki kesadi mana shu tarzda demak bu yerda virus dnksi joylashib oladi demak virus dnksi uh, birikadi de demak birikadi mana shu holat demak bizning t hujayraning yadrosida bo'layapti keling mana bu yerda yaxlit bir holatni tasvirlashga harakat qilaman ya'ni bizning ya'ni t hujayraning asosiy dnksi va undan so'ng demak mana bu virus dnksi va shu yerda yana t hujayra dnksi va ularni mana bu tarzda demak belgilab olamiz ko'rib turganingizdek yaxlit bir dnk zanjiri hosil bo'ldi lekin bu yerda ma'lum bir qismi virusning dnksiga tegishli keling ularni ham ajratib olamiz ya'ni mana bu joydan toki mana bu joygacha virus uh, dnksi hisoblanadi endi bu yerda albatta ikki xil holat yuz berishi mumkin ya'ni birinchi holat bu latent davr boshlanadi ya'ni virusning latent davri xo'sh u nimaga latent davr deyiladi ya'ni bu davrda virus uxlaydi uning hech qanday oqsillari sintez bo'lmaydi demak latent uh, davr deymiz latin davrda mana shu uh, dnk dan hech qanday mrnk yoki undan so'ng oqsillar sintez bo'lmaydi va bu paytda virus uxlaydi yoki yana bir ikkinchi holat bor ya'ni bu uh, davr qanday ya'ni mana shu uh, dnk dan uh, demak mrnklar rnk lar sintez bo'la boshlaydi keling mana shu yerda bir uh, dnk transkriptaza fermentini yozib olamiz demak mana bu uh, mana shu joyda joylashgan bir fermentni tasvirlab olamizda va unga nom beramiz bu demak dnk transkriptaza transkriptaza fermenti demak bu ferment ta'sirida mana shu joydagi dnkdan m rnk lar sintez bo'la boshlaydi keling mana bu tarzda demak kichik m demak m rnklarni yozib olamiz demak bu virus m rnksi ya'ni aynan mana shu qismdan demak hosil bo'layapti bu m rnklar va m rnklar yadrodan chiqariladi bilamizki ular demak yadrodan chiqqandan so'ng endoplazmatik torga boradi va u yerda demak oqsil sintez bo'la boshlaydi albatta endoplazmatik to'rning donador endoplazmatik to'riga boradi darvoqe mana bu bizning demak kichik ribosomalarimiz ya'ni endoplazmatik to'rda joylashgan demak ribosoma ribosoma va ko'plab mana yana sitoplazmada ham bor va bu endoplazmatik to'r va unda joylashgan mana shu ribosomalar ta'sirida natijasida demak m rnkdan biz oqsillarni sintez qilishimiz mumkin demak mana ularning kelish joylari mana shu yerlarga kelib joylashadi va bu yerda mana shu ribosomalar natijasida demak bizda oqsil sintez bo'la boshlaydi xo'sh bu oqsillar nimalardan iborat biz yuqorida mana shu virusga tegishli bo'lgan ya'ni uning qobig'ida joylashgan maxsus mana shunday oqsillarni ko'rgan edik demak ular mana shu tarzda birma bir hosil bo'la boshlaydi demak diqqat de qarating ularning shaklini demak tasvirlashga harakat qilyapman yuqoridagi virusning qobig'ida joylashgan oqsillar ko'rinishida mana shu tarzda ular paydo bo'la boshlaydi va ularning soni ortib borgani sayin ular to'g'ri mana shu hujayraning membranasida joylasha boshlaydi demak ular mana shu endiplazmatik to'rdan ajralib chiqib hujara membranasiga tomon yo'naladi va u yerda ham bir nechta mana shunday holat ya'ni kichik yashil tayoqcha ko'rinishidagi va mana bunday gp 120 yuz oqsili mana shu tarzda demak joylasha boshlaydi demak bu oqsillar albatta yangi oif virusining qobig'ini hosil qilish uchun kerak demak oif virusining qobig'i uchun deb yozib olamiz demak mana shu uchun kerak bo'ladi bular va ular membranada joylashadi mana shu tarzda keling ularni belgilab olamiz mana bu oqsil demak j gp bir yuz yigirma oqsili edi u t limfasit bilan birikish uchun juda ham asosiy qurol hisoblanadi endi bu albatta hali boshlang'ich davr ya'ni oqsilning hali faqatgina mana shu qobig'i uchun kerak bo'ladigan mana shu oqsillarning sintez bo'lish davri va bundan so'ng albatta yana boshqa oqsillar ya'ni, yani poliproteinlar sintezlanishi kerak va ular shundan so'ng virusning shakllanishiga yordam beradi demak bizda mana bu yerda poliproteeinlar sintez bo'la boshlaydi albatta xuddi shu virusning dnksi natijasida albatta demak keling mana shu poliproteinni ko'rinishini mana bu tarzda tasvirlashga harakat qilaman xuddiki u mana shunday ketma ket joylashgan bir necha xil oqsillardan demak tarkib topgan poliprotein ko'rinishi demak taxminan mana shunday keling ularning bir nechtasini tasvirlab olamiz demak mana shunday ko'plab poliproteinlar sintez bo'ladi va ular ham to'g'ri mana shu membrana tomonga qarab yo'naladi keling mana shu yerda demak yozib olamiz virus poli demak proteinlari virus poli proteinlari bular uh, m rnk ta'sirida ribosomalarda demak sintez bo'la boshlaydi mana bu yerda demak yozib olamiz m rnk orqali ribosomalarda demak ribosomalarda demak sintez bo'ladi demak mana shu poliproteinlar nima uchun kerak hozir ko'rib o'tamiz mana shu gp bir yuz yigirma asosiy oqsili demak sintez bo'ldi membranada joylashdi va nihoyat mana, mana poliproteinlar ham sintez bo'lib ular mana shu membrana tomonga yo'naladi bu yerda bir alohida suratni yana chizib olishimiz kerak buning uchun mana bu yerdagi keling biron bir qismni buzishga harakat qilamiz demak bu yerda demak mana shu tarzda hujayra membranasida kurtaklar hosil bo'la boshlaydi bu darvoqe kurtak deyiladi hali yetilmagan virus va uning ichida mana shu poliprotein bor va atrofida mana bunday demak e, qobig'ida mana bunday oqsil komplekslari bor demak buni biz kurtak deyishimiz mumkin endi bu yerda yana bir asosiy oqsil kerak bo'ladi mana shu kurtakning yetilishi uchun buning uchun keling mana bu yerda bir kichik bir oqsil kompleksini demak chizib olamiz bu proteaza fermenti demak pro proteaza fermenti bu fermentning vazifasi nimadan iborat e'tibor bering u ham demak mana shunday kesuvchi shaklda tasvirlandi mana bu poliproteinni demak bo'laklarga bo'lib chiqadi e, ko'rib turibsiz bu yerda har xil ranglar orqali biz uning ma'lum bir qismlarini tasvirlashga harakat qildik demak mana shu joylardan a, proteaza fermenti yordamida biz kesishimiz mumkin mana shu oqsil kompleksini ya'ni poliproteinni va o'sha yuqoridagi fermentlar hosil bo'ladi mana shu har bir oqsil bo'lakchalaridan va shundan so'nggina bu yerda kurtak yetildi deyishimiz mumkin albatta mana shu yerda bir suratni namoyish qilmoqchiman sizlarga mana nihoyat bizning asosiy virus shakllandi bu endi yetuk virusdir keling mana bu yerda kurtak demak kurtak hujayradan ajraldi deb yozib olamiz demak hujayradan hujayradan ajraldi ajraldi va nihoyat demak o'zi mustaqil ravishda mana shunday yetuk ko'rinishga ega bo'ldi demak bu esa yetuk virusdir yetuk virus mana shu tarzda hujayradan ajralib chiqadi shundan so'ng mana shu t hujayraning o'limi kuzatiladi avvallari mana shu t hujayraning o'limiga mana shu ko'plab kurtaklarning hosil bo'lishi va ularda mana bu yetuk viruslarning shakllanishi deb aytilar edi lekin hozirgi paytda shunday ma'lumotlar aniqlandiki mana bu yerdan ya'ni dnkdan mrnkning e, sintezi boshlangan zahoti mana shu hujayraning o'zida o'zini o'zi o'ldirish e, dasturi ishga tusha boshlaydi ya'ni m rnklar sintezi boshlanishi bilanoq o'zini o'zi o'ldirish dasturi ishga tushadi va mana shu hujayraning o'limiga sababchi bo'ladi aslida mana bu e, avvallari esa mana shu e, virion ya'ni virusning shakllanishi e, bu hujayraning o'limiga sabab bo'ladi deb e, aytilar edi lekin hozirgi paytda mana shunday yangi tushunchalar kiritilgan bu haqda keyingi darsimizda gaplashamiz